Ey hamdu sanoga to'limi haqliq, madihiyalarga tamoman loyiq ham sazovar bo'lg'uchi egam Alloh. Sana asman zemin va ularning orasidagi jami maxluqotning sonichilik va uningdan ko'p hamdu sano aytamiz. Seni barcha kamchiliklardan va nuqsonlardan pok deb e'tiqod qilamiz. Hidoyatning mash'ili, insoniyatning iftixorliq o'lgisi so'yimlik payg'ambarimiz Hazrati Muhammad alayhissalomga durud, duo va salomlarimizni yo'llaymiz. Ey Allah, sen bizning egimiz, madadkorimiz va parvishchimizsan. Sendan bo'lak egimiz yo'q, madadkorimiz yo'q. Sen bizni yo'qdan bor qilib chiroyli suratda yaratding. Bizga turli ne'matlarni ato qilding. Bizga aql idrok ato qilib barcha mavjudotning kattasi qilding. Ey ulug' Rabbimiz, biz seni ulug'liqingga va mutlaq podshohligingga loyiq shaklda madhiyalayolmaymiz. Ey ulug' Rabbimiz, biz seni qanchalik mukammal madhiyalasak-mu, sen o'zingni madhiyalagandek darajada madhiyalashdan ojiz qolamiz. Biz sana qanchalik ko'p shukr qilsak-mu, qanchalik ko'p ibodat qilsak-mu, sen bizga ato qilgan ne'matlarning, in'omlarning va yaxshiliklarning milliondan birini ado qila olmaymiz. Ey Rabbimiz, ustimizdagi haqlaring haqiqatan ko'p va cho'ngdir. Biz kuchimizning yetishicha seni rozi qilishga va haqlaringni ado qilishga tirishimiz. Sen bizga bu yo'lda madadkor bo'lgin, o'ng'aylashtirib bergin, o'ng'aylashtirib bergin, o'ng'aylashtirib bergin. Shu arzimas ibodatlarimizni va to'liq kamchil qulchiligimizni o'z dargohingda qabul qilgin. Bizni yaxshi bandalaring qatorida qilgin, yaxshi bandalaring qilgan yaxshi amallarni qilishga muyassar qilgin. Oxiratda bizni payg'ambarlar, shahidlar, rostchilar va solihlar bilan bir yerda qilgin. Ey Rabbimiz, bizni seni do'st tutgan va sening do'stlaringni do'st tutganlarning jumlasidan qilgin. Bizni kofirlarning, zolimlarning va gunohkorlarning qatoridan qilmagin. Bizni sening haq yo'lingda mustahkam turadigan, iymon bilan yashab, iymon bilan o'ladigan va hayotining hamma sohalarini ibodatga aylantirgan solih kishilardan qilgin. Ey Allah, ey bizga ota-onamizdinmi bek ko'yimchan, bizga to'murlarimizdinmi yaqin to'limi shafqatlik Allah. Ey chin yurakdan qilingan samimiy duolarni ijobat qilg'uvchi, bandalarning hojatlarini bilguchi, munojotlarini qabul qilg'uvchi Allah. Mushu ulug' oy, ulug' kunlarda sana qilingan ibodatlarimizni qabul qilgin. Duolarimizni ijobat qilgin, sana iltijo qilib ko'tirgan qo'llarimizni quruq qaytarmagin. Ey shafqatlik egam Allah, biz asi, gunohkor va to'limi heqir bir qulingmiz. Shu topda ikki qo'limizni egiz ko'tarib turib, sening cheksiz mehr shafqatingga, kang mag'firatingga va katta fazilatingga sig'inib sana iltijo qilyapmiz. Ey Allah, jimi gunohlarimiz uchun sendan mag'firat tilaymiz. Ey Allah, gunohlarimizni afv qilgin, yetarsiz taraflarimizni isloh qilgin, bizni yordamingdan va rahmatingdan mahrum qilmagin, bizni solih mu'minlardan qilgin. Ey Allah, barliq ishlarimizning kafolati bo'lgan dinimizni biz uchun mukammal qilib bergin. Maishatimiz bo'lgan dunyoligimizni biz uchun yaxshilab bergin. Qaytadigan joyimiz bo'lgan oxiratligimizni biz uchun yaxshi qilib bergin. Bizni dunyo va oxiratning xorliqidan saqlagin. Ey zarrachilik yaxshilikni mukofotsiz qoldirmaydigan karamlik Allah. Ikki qo'llab beshimiz ustida ko'tarib sana tutgan bu ixlosimizni qabul qilgin. Ey dillarni boshqaruvchi Allah, dilimizni diningda mustahkam qilgin. Ey dillarni o'zgartib turg'uchi Allah, dilimizni sening taat ibodatingga o'zgartgin. Ey Allah, rahmatingni umid qilamiz. Bizni ko'z yumib ochquchilikmi o'z holimizga qo'yib etmagin. Barliq ishlarimizni yaxshilab bergin. Sen bizning yegona egimizsan. Sendan boshqa haqiqiy ma'bud yo'qdir. Ey Allah, barliq ishlarimizda oqibatimizni yaxshi qilgin. Bizni dunyoning xorliqidan va oxiratning azobidan qutqazgin. Ey Allah, biz sendan payg'ambaring Muhammad alayhissalom tilagan narsalarning eng yaxshisini tilaymiz va sana sig'inib payg'ambaring Muhammad alayhissalom panoh tilagan narsalarning yomonligidan panoh tilaymiz. Sen eng yaxshi madadkorsan, to'limi shafqatliksan. Sening yordaming bo'lmasa qo'limizdan hech ish kelmaydi. Ey Allah, bizga iymonni qizg'in söydürgin, uni dilimizde ko'rkam qilgin. Bizga kufrni, buzuqchilikni va gunohni yomon ko'rsatgin. Bizni to'g'ri yo'lda yurguchilardan qilgin. Ey Allah, sendin qo'rqmaydigan dildan, qabul bo'lmaydigan duodan, to'ymaydigan nafsdan, foydasiz ilmdan sana sig'inib panoh tilaymiz. Mushu 4 narsadan bizga panohlik berishingni so'raymiz. Ey Allah, bizga foydali narsalarni bildirgin, bizga bildirganlaringdan bizni foydalantirgin, ilmimizni ziyoda qilgin. Ey Allah, sendin bizni rahmatingga erishtiradigan, mag'firatingga muyassar qiladigan amallarni, barliq gunohlardan saqlanishni, jimi yaxshiliklarga erishishni, jannatga muyassar
bo'lishni va do'zaxdan yiroq bo'lishni tilaymiz. Ey Alloh, har qanday gunohimizni mag'firat qilg'aysan, har qanday qiyinchiligimizni hal qilg'aysan va sen rozi bo'ladigan har qanday hojatimizni ravo qilg'aysan. Ey rahim qilg'uvchilarning eng yaxshisi Alloh. Ey Allah, senden qaytmas iman, tügüməs nimet ve məngülük cennetinin en yuqori qitida Muhammed aleyhisselamga hamrah bo'lishni tilaymiz. Ey Allah, bizga haqni haq ko'rsatib, onunga agishni nasib qilgin. Bizga batilni batil ko'rsatib, onundan saqlanishni nasib qilgin. Ey Allah, sen haqiqatan gunohlarni mag'firat qilg'uvchisan va mag'firat qilishni yoqtirsan. Bizning gunohlarimizni mag'firat qilgin. Bizning gunohlarimizni mag'firat qilgin. Bizning gunohlarimizni mag'firat qilgin. Ey Allah, bizga ato qilgan ne'matingning uzilib qolishidan, bergan amonligingning o'zgarib qolishidan, tuyuqsiz jazolashingdan va barcha g'azablaringdan sangsig'inib panoh tilaymiz. Ey Alloh, g'ururlikdan, qarzdorlikdan, g'am qayg'udan, bexillikdan, dushmanning g'olib kelishidan sangsig'inib panoh tilaymiz. Ey Alloh, bizga bizni gunohdan tamoman yiroq qiladigan, buyurganlaringni to'liq o'rindaydigan taqvolikni, bizni jannatga elib boradigan toat ibodatni, dunyoning musibatlari va qiyinchiliklari oldida holsirab qolmaydigan ishonchni ato qilgin. Ey Alloh, sen bizni hayot qoldirgan muddat ichida bizning ko'zimizni, quloqimizni va barliq a'zolarimizni saq qilgin. Bizga zulm qilganlardan intiqomimizni ilib bergin. Bizni dinimizdan ayrimag'in, bizni dunyolikning g'amini qiladigan, uningdan boshqasini bilmaydiganlardan qilmag'in. Bizga rahim qilmaydiganlarni ustimizga musallat qilmag'in. Ey Allah, biz o'zimizga ko'p zulm qildik. Gunohlarimizni sendan boshqa hech kim mag'firat qilolmaydi. Bizga rahim qilgin, gunohlarimizni mag'firat qilgin. Sen haqiqatan mag'firat qilg'uvchisan, shafqat qilg'uvchisan. Ey Allah, seni yod etishimiz, sana shukr qilishimiz va sana loyiqida ibodat qilishimiz uchun bizga madad bergin. Ey Allah, sening roziligingga talmirib, g'azabingdan panoh tilaymiz. Sening qo'g'dishingga talmirib, azobingdan panoh tilaymiz. Sana sig'inib, do'zaxdan panoh tilaymiz. Ey Rabbim, sen o'zingga sana etgandek mukammal ravishda sana etishdan ojizmiz. Ey Allah, g'urbat ko'chalarida yo'riq dunyoga ixtiyorsiz ko'z ichiyotgan kirsiz pak qunduzlarimizga otalarining kunlarini ko'rsatmagin. Yurtsizlik va g'urbatchilikning dardlarini ularga hargiz chektirmagin va ularning kelajagini otalarininkidan parlaq qilgin. Ey mu'minlarning birdan bir tayanchisi, bechoralarning yegona panohgohi, oq qunduzdek gunohsiz pak avlodlarimizning g'amguzari Allah. Dunyoni tahdid ostiga olgan, insonlarni qo'rqinch va tashvishlarga mahkum qilgan ash vabodan bizni va avlodlarimizni saqlag'in. Ey Allah, bizning sana ibodat qilishimizga izn bergin, sana loyiqida qulchilik qilish va shukr qilish uchun bizga fursat bergin. Ey Allah, masjidlarimiz yepildi. Bizga tavbaning ishkini yepvatmagin, bizga tavbaning ishkini yepvatmagin, bizga tavbaning ishkini yepvatmagin. Bizni gunohlarimiz tufayli jazolamagin, bizni kechirgin, gunohlarimizga tavba qilib to'g'ri yo'lga qaytaverishimizga muhlat bergin. Ey Allah, bizni va jami islom ummatini bu vabodan saqlab qolgin. Ey Allah, biz Peygamberin Hazreti Muhammed aleyhisselamның Bedir urushi bo'lgan kunda, ey Allah, sen agar islom ummatini yo'q qilaversan, yer yuzida sana ibodat qiladigan odam qolmaydi deb qilgan duosini qilamiz. Ey Allah, zolimlarning ishkencisida izlayotgan, tasavvur qilg'usiz azob oqibatlarga duchor bo'layotgan qarindoshlarimizga sen chora bo'l, sen chora bo'l, sen chora bo'l, sen madadkor bo'l va ularni sen qutqazgin. Ey Allah, söyümlük vatanidan ayrilib, g'urbat ko'chalarida tingirqab yurgan, yuraklari dard alamlar bilan to'lgan, chiroylari samandek sarg'aygan, bir qitim buxodan chiqqudek kulolmagan, umrining oltindek chog'lari sarsonlikda behuda nobud bo'lishga yuz tutayotgan yoshlarimizga panoh bergin. Ularni noumid qilmagin, ularga visol bahor nasib etgin va ularni xalqimizning ma'rifat bulug'i qilib bergin. Ey Yusuf alayhissalomni mushtaqlikdan to'la yig'lab, ko'zlari ko'rmas bo'lib qolgan otsiga yetkazib bergan shafqatlik Allah. Hijron ko'chalarida söygenleri üçün telmirip aldırap sokuvatkan yüreklerini söygenleriga yetkizgin. Ey İbrahim aleyhissalamni Nemrut'nun ot dövüsüdü köydürmesden saklap qalgan Allah. Senin uluq diningni xuddi çoğunu tutqandek təslikli tutup duruvatkan musulman qarindaşlarımızga medet bergin. Ey Musa aleyhissalamni Pir'avnning sarayda iman bilen terbiyelep yetiştirgen kudretlik Allah. Zamanımız Pir'avnlarının xudasızlık terbiyesiga zorlanavatkan ap-ak qunduzdek pak sabilerimizning xuddi ap-ak qağazdek kirsiz pak qalblariga iman nurunu
bəxş etkin. Ey Allah, bizning arshingni titirtiyotgan ahu zarlarimizni tinchig'in. Cheki yo'q alamlarda qitib ketgan gunohkor bishimizni afu rahmating bilan silig'in. Qachonlardan san qaqshab, to'li yig'lab qurib ketgan ko'zlarimizni amdi bir chatliq yoshlardan namligin. Ey shafqatlik Allah, bizga rahim qilg'in. Ajdodlarimizdan va bizdan o'talgan ham o'tilayotgan ixtiyoriy, ixtiyorsiz cho'ng kichik barliq gunohlarimizni mag'firat qilg'in va bizga hidoyat, ilm, hikmat bergin. Chunki sen eng shafqatlik rahim qilg'uvchi, eng ko'p afu qilg'uvchi va eng karamlik ilohimizsan. Ey ruhga badanga harakat ato qilg'uvchi shafqatlik Allah, sen bizning birdan bir madadkorimiz va yagona tayanchimizsan. Kecha kunduz qayg'u hasrat bilan mo'ngdishib yashayotgan qahramon onalarimizning allay naqshlarini ochliq va muhtojlikning iflos mo'nglaridan ozod qilgin. Qimmatchilik chaqnab turgan aynak jihozlardagi qo'nchoqlarga talmurib, tirnoq tatilayotgan bechora bolalarimizning o'moq chiroyini ma'yuslik to'zonlarida xiralishdan saqlagin. Ashu begunoh yo'qsul avlodlarimizning arzu armonlarini bahor rangida bizab, dadalarining qatmal ko'kraklariga ching yepishqinicha shim ko'ynakning vayron yonchuqlaridan kutishayotgan umid tangilarini mangu chaqnashdan to'xtatmagin. Ey qalblarga qaynoq hislarga ajoyib xushbiroq hidlarni ato qilg'uvchi hikmatlik Allah, jismimizni chirmab, har nafasda shakl ustiga shakl almashtirib turadigan riyokorlik bilan jaholat illatlaridan bizni ozod qilgin. Ochko'zlikdan buzilgan g'ururimizni iymon va axloqning muqaddas havzi kavsarlarida g'usl qildirgin. Sen bizning tanho egimizsan, ahuzarlarimizni hammadan ilgari tinchig'uchi, bizga qon tomirlarimizdan bak yaqin turg'uchi rahim shafqatli ilohimizsan. Ashu harflarning xushbiroq javharlari bilan hayotlik gulzorlaridagi navqiron g'unchilarimizga husn qo'shayotgan ustozlarimizni ma'nisiz hayot kechirish baxtsizligidan yiroq qilgin. Ularni xor zabulluq xarobiylarida izdiraksiz yo'qolishdan saqlagin. Jaholatga purkangan gumbaz munarlarimizda ilm ma'rifatning muqaddas a'zolarini yangratgin. Ey muhabbatning sarchashmasi, miskin ko'zlarni shirin tushlar bilan chaqnatquchi so'yimlik Allah, buruqtum kulbimizga arshingning muhabbatlik mayin shamollarini boshlaydigan o'ngurlarni ochqin. Nafratning qing'ir barmoqlarida ilanguch uchayotgan muallaq qadamlarimizni iymon va ixlosning muqaddas tuproqlarida mahkam dastlab turishga muyassar qilgin. Ona rahmida pok, minnatsiz qonlarni shumirgan qiz o'g'illarimizning qalblarini chin iymon va muhabbatning qaynoq buloqlariga aylantirib bergin. Ey barliq nidolarni tinchig'uvchi Allah, bizning sadosiz nidolarimizni anglag'in. Umid chanqoqlarida yerilgan lavlarga visol sharobi, tirik ko'milgan jasorat ham shijoatlarga samo parvozi ato qilgin. His tuyg'ularimizdagi pinhon armonlarning tilsimlarini yeshib, ma'yuslikning nomrat yo'llariga yangi baxt fontanlarini o'rnatgin. Ey dardmanlarning g'amguzori, ojizlarning boshpanohi Allah, senli bizning haqiqiy parvishchimizsan. Qayg'u hasrat zulmatlarida senli bizning nurli qo'yashimizsan. Zulm, tahdid va vahimalarda senli bizning qalb taskinimizsan. Bizning sendan boshqa hech qanday yo'lanchigimiz yo'q. Ey bechoralarning noli faryodlarini anglag'uchi, ularning qiyinchiliklarini hal qilg'uchi, bandalariga ularning jon tomirlaridan bak yaqin turg'uchi mehr shafqatli qadrdan Allah. Ona vatanimiz va dunyoning har qaysi joylaridagi xo'rlanayotgan musulmon qarindoshlarimizning dardlariga darmon, ranjiga shifo bo'lg'in. Ularni zulmdan qutuldirg'in. Rahmating bilan ularning beshini silg'in. Yuzini kuldirgin, zolimlarni tarmar qilg'in. Ularni Ad va Samud qavmlarini halok qilgandek halok qilg'in. Zamonimizning pir avillarini o'z vaqtidagi pir avinni g'arq qilgandek g'arq qilib yo'qotgin. Ey Muhammad alayhissalomga nusrat bergan Allah, Muhammad alayhissalomning ummatlari bo'lgan xalqimizga va barliq musulmonlarga nusrat bergin. Ey müminlarning madadkori Allah, dinimizga nusrat bergin, musulmonlarni qayta azizlikka erishtirgin, ular yuturib qo'ygan saltanat bilan parlaq oltin davrni qaytarib bergin. Amin, amin. Ey so'zilgan qo'llarni quruq qaytarmaydigan karamlik Allohim, duolarimizni ijobat qilgin. Sana yalvaramiz, duolarimizni ijobat qilgin. Amin, amin.